Assalomu alaykum, Arzonchi bola kanali obunachilari. Hafta kuniga yakshanba. Farg'ona moshina bozoriga yetib kelganmiz. Sizlar uchun sotilgan va qaytgan moshina narxi bilan tanishtirib o'tamiz. 2026-yil 31 may, yakshanba kuni. Video boshlamasdan oldin bitta layk bosib qo'yamiz. Video, xudo xohlasa, manfaatli bo'ladi. Mana, ketdik. Sotildimi, aka? Qaytdimi? Nechinchi yil? 2010. 2010, краска lari? Краска si bor, 20%. 20%. Telefon nomerlar? 93. 93. 075. 075. 66 66. 66 66. Nechi pulga beramiz? 5 ta tushib beramiz. 5 dan tushib beramiz. 2 ga bermaymiz. 42 ga berishmay, qo'shilsa berilaveradi. Variant barterlar bilan kelishilgan holda telefon qilaverasizlar, akalar, Lacetti sotiladi. Qaytdimi? Telefon nomerlar? 97 898. 97 898. 11 55. 11 55. Nechinchi yil, nechi pulga beramiz? 22, kelishiladi. Kelishiladi. 22-yil ekan, telefon qilib batafsil ma'lumot olsalar ham bo'ladi. Sotildimi? Nechi pulga? 2,5. 2,5. Nechinchi yil? 99. Telefon nomerlar? 95. 95lik. 678. 600 678. 79 71. 79 71. Kelishilgan holda telefon qilib harakat qilib olishlari mumkin. Nexia 1. Farg'ona moshina bozoridamiz. Sotildimi, tog'a? Qaytdimi? Telefon nomerlar aytib keting. 90 305. 90 305 necha 17 68. Nechi pulga beramiz? Nechinchi yil? 17-yil. 2017-yil. 9800. 9800 ga sotamiz deyishyapti. Telefon qilib batafsil ma'lumot olsalar ham bo'laveradi. Lada Largus. Akalar, kun juda ham isib ketdi. Mehnatimizni qadrlab bittadan laykni bosib qo'yinglar. Telefon nomerlar: sotilar ekan Matiz 5, 93lik. 005. 005. 75 14. 75 14. Nechi pulga beramiz? Nechinchi yil? 2350 ga beraveramiz. 2350 ga oxir. 2012-yil. Краска sichi? 20%. Batafsil ma'lumot telefon orqali, telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Xo'p, akalar, 2009-yil Mix chiqib qoldi. Ichki holatlari desa. Чехол lari bor, пули lari bor, barlari bor. Bu tablo almashganmi? Tablosi yangi qo'yib qo'yildi. 280 ming? O'zinikimi ekan? O'ziniki bo'lsa kerak. To'rtta baloni yaxshi holatda Mix. Краска 20-30% dedingizmi? 20-30% bor. Tekshirtirib olaverasizlar bemalol. Balonlar yangi holatda. Ishga tayyor holatdagi Matiz. Nima yo'q, otana motorlar yo'q emadimi? Bitta ochib ko'rsatib yuboraylik. Motor holatlariga mana. Metan degan. Xo'p, narxi 2200 bo'lishi. Telefon nomerlar? 94. 94lik. 130. 130. 70 00. 70 00. Telefon qilib, batafsil ma'lumotni olib, baraka qilib olishlari mumkin. Sotildimi? Nechi pulga? 23 ga. Nechinchi yil? 10. Barakasini bersin. 2010-yil 2300 ga sotilibdi Matiz. Nexia 190lik. 408 07 10. Nechi pulga beramiz? Nechinchi yil? 2004. 2004. 4000 not beramiz, toza. Motori qanaqa? Donusmidi? Donus ham bilmayman. Mana, akalar, kommentariyada so'rovlarni mana ko'rib, telefon qilib, kelishib barter qilib olishlari mumkin. Kelishib baraka qilib olishlari mumkin. Nexia 1. 2015-yil Nexia 2 chiqib qoldi. To'rtta baloni yangi holatda, 380 ming, halol yurgan deyishyapti. Ichki holatlariga kelsak, mana, аккуратный minilgan. Evakor пули, чехол lari bor, barlari bor. Краска ikkita detal, tekshirtirib olaverasizlar qolgan joyini mana. Dehqonchilikmi? Tirikchilikda. Oladi, minadi, ortiqcha расход lari yo'q. Ortiqcha расход lari yo'q. Generalni beriladi. Yem berilaverar ekan. Yaxshi holatda sizlar uchun. Nexia 2. Butun mashina. Mana taylar. Zanglamagan. To'rtta baloni yangi, narxi. 3900 kami bor, 2014 yil Nexia 2. Telefon nomerlar 90 530 0043. Kelishilgan holda barter variantlar bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, kelishilgan holda variant barterlar bo'ladi. Batafsil ma'lumot telefon orqali. Damas nechi pulga? Nechinchi yil? 1400 ga sotildi deyishyapti. Kelar nima deyapti? Bozorlar pastlab ketyapti-yu. 17 yangirog'idan ekan. Kraskalari toza. Telefon nomerlar 91lik 2800. Nechi yili? 17. 91lik 200. 200 38. 38 77. Nechinchi yil nechi pulga beramiz? 17 3000 ga beramiz. 3000 ga beramiz deyishyapti. 2017 yil akalar. Zo'r narxda sizlar uchun Matiz. Akalar, kun juda isib ketdi. Videoni shu joyda to'xtatamiz. Chidab bo'lmayapti, yomon issiq bo'lyapti.